Hamiga assalomu alaykum do'stlar. Bugun studiyamiz mehmoni mana bu lampa. Ha, siz noto'g'ri eshitmadingiz. Bugun mana bu lampa haqida gaplashamiz. Chunki bu lampani hali 14 yoshga ham to'lmagan kichkina bolajon yasagan. Hozir bu lampani u qanday qilib yasaganini birga ko'rib chiqamiz. Ketdik. Disklaymer uchun bu lampa distansionna boshqariladi. Ya'ni mana bu telefonga ulangan. Agar telefonni bosadigan bo'lsam, lampa yonadi. Yana bir marta bosgan paytda lampa o'chadi. Bizning robototexnika kursi o'quvchilarimiz dars jarayonida mana shunaqa uskunalarni o'zlari hayotda, real hayotda yasashni o'rganishadi. O'shaning uchun lampani biroz buzishga to'g'ri kelgan, real lampani. Mana uni sindirib, tagiga boshqatdan mana shu konstruksiyani bolalar chizib chiqishgan. Ya'ni bizda bor uskunalar hamda simlar orqali. Bu yerda hozir bu lampani tarkibida Arduino moslamasi bor. Arduino moslamasining vazifasi mana shu uskunaga kelayotgan tokni taqsimlab berish, ya'ni boshqa joylarga o'tkazish yoki informatsiyani qabul qilib olish. Keyingisi ikkinchi uskuna, bu yerda batareya o'rnatilgan. Batareyaning vazifasi keyin buni kompyuterga ulashishning hojati qolmaydi. Ya'ni yana boshqa uskuna olib kelib, kompyuterga ulab o'tirish hojati qolmaydi. Batareyaning o'zi bor. Batareya bizga yordam beradi bunda. Mana bu yerda yonib o'chib turgan uskuna bor. Bu Bluetooth. Biz buni masofadan boshqarish uchun yaratgan, buni o'quvchimiz yasagan. O'shaning uchun mana shu Bluetooth'ni ham o'rnatgan. Ya'ni telefonda bosgan paytimiz maxsus programma bor, Arduino programmasi. Mana shunga ulanib turibdi. Programmaga kirib bosadigan bo'lsak, bu sveti yonadi. Bundan tashqari mana shu simlar orqasida ko'k rangda relay modul ham o'rnatilgan. Uning asosiy vazifasi mana bu tokdan kelayotgan, ya'ni mana bu uskunadan kelayotgan 220 voltli tokni bizga 5 volt qilib, ya'ni svetga 5 volt qilib yetkazib berish. Agar sizning farzandingiz mana shu bilimlarni bizda o'qib kelayotgan boshqa bolalar kabi maktabdagi fizika darslaridan emas, balki real hayotda va tajribada o'rganishni xohlasangiz, farzandingizni bizni robototexnika kurslarimizga yozdiring hamda ularning bilim olishini osonlashtiring. Bu lampaning foydalari nimadan iborat? Ya'ni nimaga uni distansionna masofadan boshqarish kerak? Buning eng katta foydasi agar uyingizda qariyalar bo'ladigan bo'lsa, ularni qo'lida hozir hammada gadjet telefon bor. Ular lampani yoniga borib o'tirishlari shart emas, ular chiroqni masofadan telefonda bir klikda yoqishlari mumkin bo'ladi. Buni bizning ustozimiz o'z onalari uchun yaratib berganlari va onalarni ko'ngli bundan juda ham xursandligini, to'qligini aytdilar. Xo'p, biz bu lampani sinab ko'rdik. Bu lampa mana shu datining butun bir hududi, bu 100 metrdan ham uzun bo'lgan koridor, mana shu koridorda ham ishlab turgan edi. Ya'ni sizning uyingizda buni qayerda turgan bo'lsangiz ham boshqarishda muammo bo'lmaydi. Bunday lampalarni yarata olish bolaga real hayotda o'zi biror narsa yarata olishi mumkinligini isbotlab beradi. Ya'ni faqatgina kitoblardan emas, balki o'z qo'llari yordamida mana shu narsalarni yasashni o'rganadi. Plus fizika haqidagi bilimlari ham ancha-muncha ortadi. Bu fakt. Mana shu bugungi lampamiz haqidagi umumiy ma'lumot edi. Agar sizga yoqqan bo'lsa, keyingi sonlarimizda biz sizga boshqacha uskunalarni ham ko'rsatishimiz mumkin. Buning uchun siz kommentariyada pluslar, olovlar yoki boshqa qiziqarli emojilarni bizga qoldiring. Hammaga rahmat.